Erkak kishini nomusi bilan o'ynashsang ham, omadi bilan o'ynashma ekan. Men senga beradigan nonim ham yo'q, pulim ham yo'q. Tir jig'il. Manga noning kerak emas. Ana xaloq ketayotgan bacha sani bachangmi? Ha, nima edi? Uni bir kulfat kutibdi. Bekorlarning bog'ini jebsan, qurbaqaning sonini jebsan. Men senga ishonmayman yolg'onchi. Tir jig'il. To'xta. Ana ukam nimaga kopdi? Kelinim guli yeyapti. Чё-то подозрительно, да. Kelinlar botekismi? Ha, o'lsa. Ye, mana. Ekkan, soch ekkan boshing og'risin deb. Tirnoq ekkan tirnoqqa zo'r bo'ldi. Mazordan tuproq olib kelgan, bularni hammasi bachangga uradi. Voy o'lay. Kim qildi buni? Mana bu bo'tako'z. Ya urma, so'kma. Kelin, man siz qilganingizni mana bu boteks labingizdan bildim. Yo'q, ishonmay emas. Quri, jiq jabingda. Urma, so'kma. Hayda, uyingdan balo ketadi. Tur aziz shum qadam. Shantaj ekansan, ey. Sal sekin sekin. Oh, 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 nasibam, nasibam. Bu qo'yni so'yish kerak. O'zi bittagina qo'yim bor. Qon so'rayapti, bachangga uradi. Voy o'lay, nimaga so'ymayli? Bu yoqda so'ymayman, uyimda so'yaman. Bu yoqqa qoni tushsa bachangga uradi. Men rozi, mayli ol. Sal ozg'in ekanda, tak bo'ladi solsa. Ering bormi? Bor, nima edi? O'zim so'radim. Ana u nima? Ha, bu to'ydan keldi. Bitta ko'ray. Voy mamuram. Sifat shirinliklarimi? Yangichalari chiqibdi-da, bu zo'rda bu. Buni olib ketaman men o'zim bilan. Nimaga? Ha, buni tekshirib ko'rishim kerak. A, как раз bugun день рождения bor edi. Nima? Ochdi qilaman, mencha savoling ko'p. Ah. Mana chiqdi, ko'rdingmi? O'lay, kim qilibdi buni? Buni qudang qilgan. Qudam o'lib ketgan-ku. Bilmayman, kimdir qilganda endi. Yonish operator. Bu buvaydicha kimniki? O'g'limniki. Buni qanday olgan u? Kim bu mashinani ham minmasin, ben qanaqadir kulfat ko'ryapman o'g'lingda. Nimaga? Minmasin bo'ldi, nimadir bo'lishi mumkin. Nima qilamiz endi? Xotinim nima deyapsizmi, aya? Shunga ham ishonasizmi? Nima qilay, senga kelgan balolarni daf qilaylik dedik-da. Endi nimani haydayman men? Uni ne deysan?